Assalomu alaykum, hayit ayyom muborak, yaxshimisizlar? Charchamasdan puli yengil Gentra so'raganlarga hozir ikkita Gentra qo'yaman, ko'ringlar. Вообще arzon. 2020-yil avtomat. Metallari bor. 200 ming yurgan, bitta qanotida kraskasi bor. Nechi pul deb o'ylaysizlar? 8200 ga beriladi. Faqat naqdga. Mashina naqadu. 8200 20-yil. Mana mashina narxini tushirish faqat naqd pulga. Hozir yana bitta 19-ini ko'rsataman. Keyin mana bu ikkinchisi, bu 2019-yil. 2019, bu ham 200 ming yurgan, metallari bor. Buni 8000 dan tushib beriladi. Xullas, ikkita qiziqarli mashina bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Faqat naqd pulga. Kimga qiziqarli bo'lgan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar, olib beraman shu mashinani. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.